do'sting, sizlar yuribsizlarmi? Bugun sizlar bilan akalar shunaqa o'yin, yangi qilib sizlarga o'yin topib qo'ydim akalar. Kim o'ynagan bo'lsa, akalar, bu o'yin juda-juda zo'r o'yin ekan akalar. Ishonaveringlar, man shuncha joydan chiqqan bo'lsam, shunaqa qiynaldim akalar. To'g'risi yomon qiynalib ketdim bu o'yinda akalar. Ko'ryapsizlar, baxtsiz masalan videoda ko'ryapsizlar, videoda oson tuyulishi mumkin, но haligi nima deydi? O'ynaganlaringda shunaqa qiyin tuyuladi, qiyin bo'ladi akalar, shunaqa qiyin bo'ladi. Akalar, o'zim asablarim o'ynab zo'rg'a chiqib oldim akalar. Akalar, kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib esdan chiqmasin akalar. Bizda obunachilarimiz kundan kunga oshib bormoqda akalar. Hammalaringga rahmat. Xo'p akalar, bu o'yinni nomini oxirida aytaman sizlarga. Bu o'yinni hammalaring tortib maza qilib o'ynashlaring mumkin akalar. Kimda kim o'ynagan bo'lsa akalar, ular ham qiynalishgan. O'zlaring ham bir tortib ko'rasizlar bu o'yinni akalar. Shunaqa qiyin. Shunaqa qiyin akalar, yomon qiynalasizlar bu o'yinda. Shali nima deydi? Qiynalish вообще katta bo'ladi aka, ko'ryapsizlar. Haligi вообще qiyin o'yin bu akalar. Haligi videoda ko'rganda bitta o'ynab bo'lgan afzalroq akalar, to'g'risi. Man masalan videoda ko'rib qoluvdim bu o'yinni. Videoda nima o'tolmayapti, oson ekan u deb haligi katta yutug'im akalar, bitta tortib bitta o'ynab ko'ruvdim akalar, shunaqa qiyin o'yin ekan. Shu asablarim dosh bermaydi akalar, asablarim o'ziga o'zi перезагрузка beraverdi akalar. Man birinchi tortganimda ha oson oson bu o'yin deb bitta kirdim akalar. Shu bilan akalar miyam o'ziga o'zi перезагрузка berishni boshladi akalar. Xullas akalar, kanalimizga obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin akalar. Xo'p akalar, bizda hop yangi kanal reklama qilib beringlar deyishgan akalar. Bizda bitta o'yinchilarimiz bor. Bizda bitta YouTube kanal bor akalar. U o'zimizni do'stimizning YouTube kanali akalar. Shu yerga chiqarib qo'yaman akalar ekraninglarga. O'shanga ham o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Va albatta mening ham kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlardan iltimos, sizlardan so'raladigan narsa kanalga obuna bo'lib qo'yib, layk bosish xolos akalar. Xo'p akalar, bu o'yinga keladigan bo'lsak akalar, bu o'yinni Play Marketdan yo App Store'dan topsa bo'ladi akalar. Bu endi ko'proq Android o'yini akalar, o'shaning uchun Android o'yini Androidda o'ynagan yaxshiroq. Akalar, haligi videoda ko'ringanga ko'ringandaqa emas bu haligi вообще qiyin o'yin akalar. Keyingi o'yinda Minecraftda parkur o'ynaymiz akalar, parkur. Xo'p, bu yoqqa keyin bu yoqqa tushib ketdik akalar. Akalar, shunaqa qiyin o'yin. Shunaqa qiyin o'yin. Yomon qiynalasizlar akalar, xullas. Kim esida bu kalmar o'yini deganlik otuvchi akalar. Mana. Akalar. Shi kuchayish bor. Hop, avtomatlar bor ekan bu yerda. Bitta sakraymiz, vuz chiqamiz va pastga olg'a bo'lmas ekanmiz akalar. Akalar, kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Bizning shu ekranlarda chiqarib qo'yaman, o'sha kanalga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar. Akalar, bu o'yin shunaqa qiziqarli o'yin. Xullas, buni asabi tez chiqib ketadiganlar o'ynashini tavsiya qilmayman. To'g'risi. O'zim ham bir YouTube'da ko'rib qo'yganman shu do'stimizni kanalida. Shu ya'ni kanalda ko'rib qo'yganman bu o'yinni. U ham qanchalik tushib ketgan, asabiylashgan. Endi man ham bir shu o'yinni o'ynab ko'rib, maza qilib dam olishga harakat qilaychi desam, bu o'yinda dam olib bo'lmas ekan. I ha, tezda-tezda o'tib ketish kerak. Bo'ldi akalar, tushundim. Akalar, asabni tinchlantiramiz, asabni tinchlantiramiz. Yo'q, sarimas. Akalar. Uncha qiyin o'yin bu, uncha qiyin o'yin. Chiq. Chiq. Xudo xohlasa bu o'yinni bitta videoda tugatib olmaydi akalar. 2 qism qilamiz bu o'yinni. 2 qism qilamiz akalar. Ko'ryapsizlar qanchalik qiyin o'yin akalar. Shunaqa qiyin o'yinki, bu o'yinni o'ynashda o'zi azob akalar. Boshida o'yinni tortganlar endi oson bo'ladi. Keyin darajalaring oshgan sari ishlar qiyinlashib boradi. 1 2 3 shpoq, shpoq. Voy, sakralmay qoldim. Uzr akalar, uzr asizlar. Mana mana xullas Gari sakroq deyishadi. Xo'p, 1 2 3 ga sakrab ketamiz. 1 2 3. Akalar, qanday o'tish mumkin bu yerda? Qanday? Akalar, samim o'ynab ketyapti. Qanday o'tish mumkin? Qanday o'tish mumkin? Xo'p, yurib o'sha yoqqa chiqish kerak edi. Tangani to'plab olsak, odam ochamiz sizlar bilan akalar. Keyingi o'yin yo akalar Minecraft olamiz, parkour yo Roblox olamiz akalar. Robloxda ham men yangiman, lekin Robloxga ham donat qildim ko'p va yangi odamlar ochganman. O'shani o'ynab mazza qilib dam olamiz akalar. Parkour akalar kommentariyaga yozib ketasizlar. Variantlar horror o'yin olamiz akalar. Horror o'yin olamiz akalar. Yo anaqa, yo Minecraftda parkour, yo Roblox o'ynaymiz akalar. Qaysi birini tanlaysizlar? Qaysi birini tanlash sizlarning xohishlaring akalar. O'sha qaysi bir o'yinni tanlasalaring akalar, o'sha o'yinni o'ynaymiz akalar. Shpaq, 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 shpaq. O'tdik, o'tdik akalar, o'tdik, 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 o'tdik. Yaxshi, bittada. Ja, bittada emas, endi o'tdik akalar. Tepaga ha, sakrash kerak. Akalar, shunaqada bu o'yin, shunaqada. Akalar, bu o'yin internetsiz o'yin akalar. Internet talab qilinmaydi. Tortilishi ham 60 mi 61 megabayt akalar. Haligi megabaytni tortib olmaydi akalar. Megabaytni tortib olavermaydi akalar bu. Bu o'yin megabaytni tortib olmaydi. Shuning uchun mazza qilib dam olish kerak. Mazza qilib o'ynab yuraverasizlar akalar. Asabi bo'shlik, haligi asabi tez chiqib ketadiganlar ko'rishini tavsiya qilmayman xullas. Shunaqa gap. O'yinni shunaqa tomoni yaxshi ekanki, bu yerda bitta mana bu yerda bu narsani ko'ryapsizlar, xaritani oldida. O'shani bitta deb qo'yasizlar, yana qaytadan davom ettiraverasizlar akalar. Shunisi zo'r ekan akalar. Endi akalar bu o'yinni to'g'ri bu joyda ko'p joyga yetib bormasligimiz mumkin. 3 ta 4 tacha o'ynadik xolos. Lekin bu o'yinni o'ynab ko'rsalaring keyin bilasizlar. O'ynaganlar bo'lsa kommentariyaga обязательно men o'ynaganman deb yozib qo'yaverasizlar akalar. Akalar, asabiylashmaymiz. Asabiylashma, Mahmudjon. Asabiylashma, asabiylashma. Akalar, bizni Telegram kanal ochamiz yaqinda. O'shanga YouTube'da unaqa qilamiz, tarqatamiz va ona bo'lasizlar. Kirib obuna bo'lib qo'yishlaringni so'rayman. Ochganimizdan keyin akalar Telegram kanaliga bu tushib ketarkan. Qayerda tanga bor? Tanga qayerda bor? Tanga. Tanga yo'qmi hech qayerda endi? Uni u yerda bor ekan akalar. Tangani olish kerak. Tangani olsak skip qilib yuboramiz akalar, keyin yuraveramiz. Tangani qayerda ko'rding? Mana. Mana shu yerga tush. Bo'ldi akalar. Bo'ldi. Bo'ldi. Hozir chiqsa skip qilib yuboramiz akalar. Xo'p, chiqamiz, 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 chiqamiz. Buni yozamiz. Akalar, bunaqa narsa chiqaribdi, skip yozasizlar akalar. Davom ettiraverasizlar. Akalar. Boshqa chekdan chiqasizlar xullas. Cho'g' sakraymiz, sekin yuramiz. Yuramiz, yuramiz, yuramiz. Ay, tushib ketdi akalar. Mayli. Hech nima qilmaydi. Mayli, mayli, mayli. Chiqamiz. Yana yuramiz, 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 yuramiz. Yana jiddiy sekin, sekin, sekin. Sekin, sekin, sekin o'tamiz. O'tamiz. Xo'p, akalar, tushib ketaverdi, to'g'risi mani jonimga tegdi. Asabim dosh bermayapti akalar. Mani asablarim dosh bermayapti. Tushib ketaverdi, tushib ketaverdi. Akalar, buni videoda ko'rib akalar nima qilishlari mumkin. Haligi nima deydi? Oson o'ylashlari mumkin. Mana o'zim o'rtog'im haligini o'ynadi shu yergacha, mana yarmigacha chiqdim. U ham yarmigacha chiqdi akalar. O'sha boshlagan videoni boshlagan joyimizgacha chiqdi ikkalamiz. U ham boshida oson o'ylagan, lekin bu o'yin shunaqa qiyin, shunaqa qiyin. Ancha-munchasi o'ynalmaydi bu o'yinni akalar. Lekin kompyuterda o'ynasangiz maza qilib o'ynaysiz, nima haligi nima bo'ladi. Telefonda o'ynasalaringiz sal qiyin akalar. Akalar, videoni o'sha yerda tugatamiz akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar akalar. Keyingi videoda chiqaramiz shu yerdan boshlab qolganini akalar. Sizlardan kutaman layk, obunani ezib qo'yish eslaringdan chiqmasin akalar. Va videoga layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Sizlardan kutiladigan narsa layk, obuna akalar. Akalar, bo'pti, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videomiz shu yerda tugadi akalar. Sizlar kechki hordiqqa va mazza qilib dam olishga harakat qildirdim. Va ertalarimiz sepich ketyapti akalar. Bo'pti akalar. Videoga layk bosib obuna bo'lib qo'yish eslaringdan chiqmasin. Xo'p, biz shu yerda videomizni tugatamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.